Raqamli dunyo kundan kunga rivojlanmoqda. Har sohada o'ziga xos tarzda amaliy harakatlar raqamli ko'rinishga kelmoqda. Mobil ilovalardan bugun yurtimizda ham faol foydalanilmoqda. Afsuski, hisobimizdagi pullarning yechib olinishi ham ko'p hollarda ana shu ilovalar orqali amalga oshirilmoqda. Tizim mukammal, biroq uning xavfsizligiga o'zimiz javobgarmiz. Bir necha kun oldin Namangan viloyatida shifokor mobil ilovasini ish kompyuterda ochiq qoldirganligi oqibatidan 17 million so'm miqdordagi pullardan ayrildi. Namangan viloyatidagi tibbiyot muassasalarining birida ishlovchi shifokorning kartasidan mablag'lar yechib olingan. Olib borilgan tezkor qidiruv va texnik tadbirlar natijasida pullarni shifokorning yordamchisi bo'lgan amaliyotchi kompyuterga o'rnatilgan mobil ilova ochiq qolganligidan foydalanib yechib olganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Namangan shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mobil ilovalar, Telegram orqali boshqariladigan botlar, bularning bari bizning ishimizni osonlashtiradi. Biroq, qulayliklarning barqarorligi ortida albatta maxfiy kodlar turadi. Tavsiyamiz bu kabi parollarni mukammal tarzda qo'yish bilan birga atrofingizdagilar undan xabardor emasligini ham nazoratga oling.